Driblandiya obunachilar, ertaga, ya'ni 22-avgust kuni Driblandiya 1 yoshga to'ladi. Bundan tashqari, 8:00 da bog'imiz ish faoliyatini boshlaydi. Barcha attraksionlar ishlaydi. Attraksionga chiqqan mehmonlar qo'shimcha tariqasida sovg'alar ulashiladi, har xil shoular bo'ladi, har xil prizlar ulashiladi. Kim attraksionga chiqsa, sovg'alar ulashiladi. Bundan tashqari, bitta shunaqa kartochkalar yashirinadi. Kim birinchi topsa, o'sha odam oilaviy bitta bepul attraksionga chiqishi mumkin. Shu attraksionlarni yashiramiz, istoriya orqali qo'yib boramiz. Kim birinchi topsa, o'sha yutadi. Bundan tashqari, 8:00 dan 16:00 gacha davom etadi. Bitta shunaqa o'yinlarimiz 16:00 dan boshlab u yog'iga gala konsertlarimiz boshlanadi. Gala konsertlarimiz taniqli mehmonlarimiz keladi. Bu mehmonlarimiz Shohruh Ergashev bo'ladi. Hayotimga go'zal ma'no bo'lib kelding. Bundan tashqari, har xil chiqishlardan taniqli insonlar, Istiqlol shoulari keladi. Bundan tashqari, o'sha mashhur Andijonida keldi. Ya'ni Ultras Burgutlar keladi. Barchalari ertaga katta gala konsertimizga taklif qilamiz. Barchalari 8:00 dan boshlab kutib qolamiz.